Kishi salomatligi uchun jismoniy mashqlarni rejali asosda bajarib turish lozimligi, shaxsiy gigiyena sanitariya qoidalariga amal qilish kerakligi haqida ko'p gapiriladi. Ammo iste'mol qiladigan oziq-ovqat mahsulotlari sifatiga yaroqlilik muddatiga hamma ham afsuski e'tibor qaratavermaydi. Keyingi vaqtlarda ayniqsa iste'molga yaroqsiz go'sht mahsulotlarini sotishga urinishlar haqida bir qancha lavhalar ham tayyorlandi. Televideniye va internet tarmoqlarida namoyish etildi. Biroq hali hamon bunday holatlar uchrab turibdi. Jizzax viloyati Paxtakor tumanidagi dehqon bozorida ham 194 kg iste'molga yaroqsiz go'sht sotilayotgani aniqlandi. Joriy yilning 15-aprel kuni Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin bo'linmasi hamda Paxtakor tuman veterinariya va chorvadorlikni rivojlantirish bo'linmasi xodimlari bilan hamkorlikda Paxtakor markaziy dehqon bozoridagi savdo rastalari ko'zdan kechirilganda tadbirkorlardan biri iste'molga yaroqsiz hidlangan go'sht sotayotganligi aniqlandi. Xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olingan 194 kg go'sht viloyat veterinariya boshqarmasiga qarashli laboratoriyaga namuna olish va tekshirish uchun yuborildi. Laboratoriyaning 20-aprel kungi qaroriga asosan yirik shoxli hayvonga tegishli bo'lgan ushbu go'sht insonlar iste'moli uchun yaroqsiz deb topilib, utilizatsiyaga yoqish yo'li bilan yo'q qilinishi belgilandi va obodonlashtirish boshqarmasiga qarashli chiqindi qabul qilish punkti hududidagi maxsus yama bekkerida jami 194 kg go'sht yoqish yo'li bilan yo'q qilindi. Kelgusida bunday holatlarga yo'l qo'ymaslik maqsadida mas'ullar tomonidan viloyatdagi dehqon bozorlarida tushuntirish ishlari olib borildi.